shunchaki 8 plus 8 ko'rsatib beraman. Keyinchalik 5 ni ham ko'rsatib beraman ustidan, xo'pmi? Hozircha 8 plus 8. 8 ni qo'shaylik. Qo'shdik. Yana unga 8 ni qo'shish uchun nima qilamiz? Uchiga e'tibor beramiz. 8 ni qo'shish uchun qo'shib 10 ni qo'shib shu 8 ning do'stini ayiramiz. 2 ni. Javob 16. Endi biz bo'yi 5 ni ham qo'shmoqchi edik. 5 ni qo'shish imkoniyati yo'q, 5 o'zi pastda. 5 ni qo'shish uchun qo'shib 10 ni qo'shib shu 5 ning do'stini ayiramiz. Mana 21.